Assalomu alaykum, hurmatli YouTube va aziz kuzatuvchilar. Bugun sizlarga ko'pchilik talab va istagiga binoan 2 tonnali samosval modelimizni taqdim qilamiz. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, bort ko'rishlaringiz mumkin. 2 ga 1 30 qilingan ishlatilgan materiali gemba hisoblanadi. Gemba nima degan mijozlarimizga mana yaqindan ko'rsatamiz. Ko'rishlaringiz mumkin, mana bu barkka o'xshagan maxsus chiziqlar qilingan. Bu bort tekis bo'lgan holatda yomg'ir yoqqan taqdirda ham yomg'irda ushlab qolishda oldini oladi hamda undan tashqari materialni ko'rishlaringiz mumkin. Juda ham qalin, sifatli, mana unchumchaga taraqlab ketmaydi. Bundan tashqari yonga chetki qismlarida atrashatillargacha bor. 2 tonnani bemalol yuklab og'darish uchun mana ko'rishlaringiz mumkin. Samosval modellar juda ham eng sifatlisidan qo'yilgan. Ko'rib turibsizlar, bortni shunday ko'tarib qo'ygan. Tag osti rama qismlari ham juda ham qalinlari qo'yib ishlangan, eng yaxshilari qo'yilgan. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, balonlarga keladigan bo'lsak, balonlarimiz Saiwan kompaniyasidan maxsus Alp Motors uchun ishlab chiqarilgan simli balonlar hisoblanadi. Ko'p videolarimizda ko'rib o'tganlaringizdek, simli balonlarni ta'riflashga hojat yo'q, sababi eng yaxshi balonlar hisoblanadi. Zadniy mosga mahkamlangan shu balonlarimiz 500 ga 12 hisoblanadi. Ustida changni ko'rishlaringiz mumkin, bular balonlar ham maxsus test jarayonidan o'tgan, ya'ni qumli granitsa yo'limizdan yurib o'tgan. O'shaning uchun biroz chang. Mahsulotimizni tormoz tizimlari ham a'lo darajada. Bemalol mahsulotlarni sotib olganlarda o'zlaring, xolislaring test qilib ko'rib, test drive qilib mahsulotni sotasizlar bo'la oladi. Narxiga keladigan bo'lsak, bo'lish narxi mana shu avgust oyining ilk kunlarida aytib o'tyapmiz. 2150 dollar eng oxirgi bo'lish narxi, ya'ni zavod narxi qilib bera olamiz. Kelib bemalol Qo'qondagi joyimizni yomasam filiallarimizdan sotib olsanglar bo'ladi. Samarqand hamda Voha tarafdagi uzoq joydagi filiallarimizda narxi biroz farq qiladi. Sababi logistika hisobiga. Nimaga dollarda narxni aytyapmiz? Sababi bizni Rossiya va Koreya ko'p uzoq joylardan musofirda ishlab yurgan mijozlarimizdan ko'rishyapti hamda sotib olishyapti. Ularga ham oson bo'lish uchun dollarda aytib o'tyapmiz. Hurmatli kuzatuvchilar, mahsulotimiz yoqqan bo'lsa bitta like bosishni hamda kommentariya yozib qo'yishni unutmaysizlar. Kelib bemalol sifatli benzinli motorollarni bizdan xarid qilsanglar bo'ladi. Alp Motors kuzatuvchilar uchun alohida rahmat.